Qadrli teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimizda Xorazm viloyatidagi muborak maskanlardan biri Yusuf Hamadoniy ziyoratgohi tarixi va bu qadamjoning muborakligi sabablari haqida hikoya qilamiz. Mazkur ziyoratgoh Shovot tumani Beshmergan qishlog'ida joylashgan bo'lib, bu yer qadimda mahalliy aholining bayram saylari o'tkazadigan markaziy maydoni bo'lgan ekan. Avliyo qabrlari esa hududning balantroq nuqtasiga qo'yilgan. O'rta asrlarda qabrlar ustiga maqbara qurilib, deyarli hozirgi ko'rinishga yaqin holatga keltirilgan. Yillar davomida ushbu joyda ziyoratgoh bo'lib, xalq bu ulug' zotlar qadamjolariga kelib, ma'naviy, ma'rifiy oziqalar olib turgan. Va orqamizda turgan maqbara Sharqona Xorazm uslubida qurilgan maqbara bo'lib turib, ushbu yerda 3 ta ulug' zotning ziyorat qabrlari qo'yilgan. Ulardan birisi Said Ali Hamadoniy, Yusuf ikkinchisi Yusuf Hamadoniy va Abdul Xoliq Giloniy hazratlarining qabrlari ziyoratgohlari hisoblanadi. Ming yillar davomida mana shu yerda xalq o'zlarining ota-bobolarini xoklarini qo'ygan. Biz tarixdan bilamizki, Xiva shahrida Pahlavon Mahmudning qabrlarini yonida butun Qo'ng'irot xonlarining qabrlari bor. Buxoroy sharifda Naqshbandi hazratlarini yonida Temuriylarni va amirlarning qabrlarini ko'ramiz. Xuddi shunday joylardan biri bo'lgan Yusuf Hamadoniy hazratlarini yonida ham xalqimiz o'zlarining ota-bobolarini qo'yib, mana shu yerda ziyoratgoh sifatida qadrlab, e'zozlab kelingan. Bu orqali ham ilmga, ham o'tgan ota-bobolar ma'rifatli insonlarni qadrlashga qaratilgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning bitta hadislari borki, kim olimlarni e'zozlasa va ilmni qadrlasa, o'sha kishi jannatda meni hamrohim bo'ladi dedilar. Bundan kelib chiqadiki, xalqimizda shunday bir odat, olimlarni e'zozlash, ilmni qadrlash sifatida ushbu joylarni ziyoratgoh sifatida qadrlab, e'zozlab kelingan. Bu yerda sayillar o'tkazgan, madaniy tadbirlarni o'tkazgan va xonliklar tomonidan ham mana shu joylar ulug'langan va e'zozlangan. Ma'naviy merosga, ulug' allomalarning qadamjolariga berilgan e'tibordan keyin 1994-yilda yurtimiz, xalqimizning tashabbusi bilan bu yerlar obod qilindi. Ikkinchi bora 2024-yilga kelib turib, mana shu ulug' joyining obod bo'lgan holatini xalqimiz ko'rayapti. Bu ham bo'lsa mustaqilligimizni sharofati, davlat rahbarining olib borayotgan oqilona, odilona siyosatining samarasidir. Keyingi ta'minlash ishlari natijasida muqaddas qadamjoyga kirish qismidan boshlab to maqbara qabrlargacha rekonstruksiya qilindi desam adashmayman. Chunki qadamjoyga kirishdan boshlab katta favoralar, atrofida ziyoratchilar, bemorlar dam olishlari uchun Xorazm Xiva uslubidagi tars ayvonlar, o'rindiqlar, shuningdek uning atrofida Xorazmning an'anaviy daraxti bo'lgan narvonlarning, gujumlarning bo'lishi bu narsalar ham ziyoratchilarga ma'naviy hordiq chiqarishlari uchun qulaylik yaratib beradi. Keyingi ta'minlash ishlari natijasida bu qadamcha yashil makon tusiga kirdi desam adashmayman, chunki bu yerda yashil maysalar, gullar hamda turli xil manzarali ko'chatlar ekilib, bu yer obodonlashtirildi. Darhaqiqat, bugun Yusuf Hamadoniy ziyoratgohi yurtimizdagi yirik va doimo ziyoratchilar bilan gavjum sayyohlik markazlaridan biriga aylangan.
zamonaviylik va qadimiylik uyg'unligida jimjimador naqshlar bilan bezatilgan kirish qismi bu yerga ilk bor kelgan har qanday kishi e'tiborini tortmay qolmaydi. Suv purkab turgan favvoralar yoqalab ziyoratgoh ichkarisiga kirib borar ekansiz, yo'lak to'rda ko'kka bo'y cho'zgan minora va masjidga ko'zingiz tushadi. Aytishlariga qaraganda, qadimda bu muhtasham majmua o'rnida juda ko'rimsiz pastqam masjid bo'lgan ekan. Baland minora esa keyingi davr me'morchiligi xoslasidir. Yusuf Hamadoniy hazratlari mana katta bir qadamjo sifatida yuritiladi. Ziyoratgohimiz maydoni 4,5 gektar maydonni tashkil qiladi. Bu yerda Abdulqodir Giloniy va Said Hamadoniy hazratlarini qadamjolari barpo qilingan. Ziyoratgohimiz oldin bir xaroba ahvolda edi. Hozir mana shunday bir chiroyli bir maskanga aylandi. Bu ham mana shu mustaqilligimizni sharafati bilan ziyoratgohimizga darvozadan kiraverish bilan mana shu favvoralar tashkil qilindi. Biz mo'min musulmonlarga mana masjidimiz oldinlari eski holda 200 ta odamni o'zini bag'riga olardi. Hozirgi kunda 1200 ta mana shu namozxonlarimiz uchun sharoitlar yaratildi va mana shu yangi barpo qilinish vaqtida mana shu yonini o'zini minorasi kuruldu. Masjidimizda ko'rki bo'lib turgan mana shu minoramiz 25 metrni tashkil qiladi va masjidimizdan 3 ta eshiklari bor. Asosiy masjidimizning oldidagi darvozasi va 2 ta yonda eshiklari bor. Va mana shu maqbaramiz xivalik ustalarimiz tomonidan ichlariga ganch o'yilib, naqshlar berib bezak qilingan. Bu uslub o'ziga xosligi bilan ajralib turadi boshqa ziyoratgohlarimizdan. Eng e'tiborlisi maqbaramiz mana shu 5 ta gumbazdan iborat bo'lib, mana shu maqbaramiz xivalik ustalarimiz tomonidan o'zgacha uslubda barpo qilingan. Kiraverish qismi koshinlar bilan bezatilib, muqaddas hadislarimiz bitilgan va atrofida mana shu kelib ketadigan ziyoratchilarimiz uchun sharoitlar yaratilish maqsadida tars evonlar, ayvonlar, avtoturargohlar barpo qilindi. Va hozirgi kunda ziyoratchilarimiz yana soni ko'paydi, maskanimiz yanada bundanda obod bo'ldi. Kelgan ziyoratchilarni bir baxtli dili ochilib, mana shu yerda bir ruhiy va ma'naviy bir ozuqa olib ketishmoqdalar. Men Turkmenistondan O'zbekistonga mehmonchilikka keldim. Yusuf Emadan pirimni ziyorat qildim. Yilda bir marta farzandlarimni olib kelamiz. Ko'p vaqt bo'ldi kelmaganimga. Juda ham yaxshi, shunday chiroyli qilibdilar. Ziyorat qildim. Aldılarımın çemesedi. Hazır kette özgürlük yoktu. Şimdi çıraylı, hemen yerlerde güller üzgen, kuruluşların yengiden yengilenipti. Bana pantalla akıp durup cüde cüde kuvandım. Şimdi çıraylı üzetirgenim. Dem alış çaylarım yapşakken, indiki giyende dem alıp gitemiz. Biz siz ziyaret etmeke, indi intiliş boladı. Yurtumuzda tınçlık bol gayet. Türkmenistan bilen, Özbekistan ağzı bir bu tınçlık bolur. Halk şimdi mehmonchilikka kelmek ko'p yillab nasib etgay. Men Shovot tuman markazida yashayman. Bu ziyoratgohga men tez-tez kelib turaman. Oldinlari bu ziyoratgoh xaroba ahvolda edi. Hozir ko'zlaringiz quvonadi. Juda ham katta o'zgarishlar bo'libdi. Ichkarilari juda ham chiroyli bezalgan. Ko'rsangiz ko'zingiz quvonadi. Ayniqsa uzoqdan kelgan mehmonlar, charchab kelgan mehmonlar mana bunday ayvonlarda o'tirib dam olishlari mumkin. Masjid va maqbaralar juda ham ko'rkam, go'zal, hashamatli bo'libdi. Dam olishga kelsalaringiz, ajoyib ob-havodan va shunday ko'rkam maskandan bahramand olasiz. Ko'zlaringiz quvonadi. Aslida hamma inson bunday joylarga kelib turishi kerak. Ziyorat bahonasida tarixni o'rganish mumkin. Shu o'rinda Yusuf Hamadoniy shaxsi va ulzot faoliyat haqida qisqacha to'xtalib o'tsak. Yusuf Hamadoniy tasavvufning yirik shayxi, imomi, murshidi va olimi bo'lib, Hijriy 440, milodiy 1048-yilda Hamadon shahrida tug'ilgan. Ayrim manbalarda uning mashhur savdogar bo'lib, ko'plab mamlakatlarga safar qilganligi va 30 marotaba haj ado etganligi haqida bayon etiladi. Eng e'tiborlisi tarixda Yusuf Hamadoniy Xojagon Naqshbandiya tariqatining asoslarini ishlab chiqqan olim hamda Xoja Abduxoliq G'ijduvoniy, Ahmad Yasaviylarning ustozi sifatida ulug'lanadi.
yana e'tirof etilishicha, uning xonaqohi Xuroson Ka'basi deb sharaflangan. O'ziga esa shayxlar shayxi unvoni berilgan ekan. Abdurahmon Jomiy va Alisher Navoiy tazkiralarida Yusuf Hamadoniy ko'p vaqt Marfda yashagani va u yerdan Hirotga 2 marta kelib, biroz muddat shu yerda turgani haqida yozilgan. Yusuf Hamadoniyning davrimizgacha Rutbatul hayot, Kashf, Risola dar axloq va Munojot kabi asarlari yetib kelgan. Yusuf Hamadoniy hazratlari Xo'jakon tarikatini asoslaganlar, bu kishining shogirdlaridan Ahmad Yassavi, G'ijduvoniy, Antoki Naqshbandi va Yettipirni ustozlari hisoblanadi. Chunki Yusuf Hamadoniy hazratlari Xo'jakon tarikati, ya'ni sufizmni birinchi namoyandalaridan hisoblanadi. Said Hamadoniy hazratlarini kelsak, Said Hamadoniy hazratlari ham bulardan 300 yil keyin yashab o'tgan, mana shu bilamiz, bizani Xorazmda zardo'shlik dini bo'lgan, mana shu muqaddas islom dinimiz bizlarga kirib kelganda mana shu Yusuf Hamadoniy, Abdul Qodir Giloniy hazratlari va Said Hamadoniy hazratlari asosan muqaddas islom dinimizni Xorazm, Samarqand, Buxoroga targ'ib qilib kirib kelib va mana shu yerda o'tirib xalqqa mana shu dinni targ'ib qilishlik bilan ilmu fan bilan mashg'ul bo'lganlar. Yusuf Hamadoniy hazratlari ilm, ma'rifat va tabobat bilan ham shug'ullanganlar. Ularni o'z davrida ko'rsatgan fidoyiliklari ramzi sifatida mana shu ziyoratgoh bunyod etilgan. Yusuf Hamadoniyning shaxsiga keladigan bo'lsak, bu O'rta Osiyoda tasavvuf ta'limotining tarqatgan ulug' shayxlardan biri hisoblanadi. Bu kishi asli Hamadondan bo'lib turib, ismlari Abu Yaqub ibn Ayyub Hamadoniy hisoblanadi. Bu kishining asosiy qilgan ishlaridan birisi, bu kishi 18 yoshlarga yetgan vaqtlarda Bag'dodga keladi va o'sha yerda ilm oladilar. Va bu kishining asosiy o'sha Bag'dodda olgan ilmlari Abu Yahyodan olgan Qur'on hadis tafsirlardan ta'lim oladilar va u yerda Abdul Qodir Giloniy bilan uchrashadilar va u kishining nazarlariga tushadi. Va keyinchalik Abu Ali Farmodiyning xizmatlariga boradilar va u yerda ham tasavvuf ilmi bilan ko'proq shug'ullanib, keyinchalik bu kishi o'zining yurgan va borgan joylarida ilm tarqatish, insonlarning ma'naviyatini rivojlantirish va insonlarning tabiat oldidagi ularning vazifalarini o'qitirishga ko'proq e'tibor qaratar edilar. Bugungi kunimizda mana shu kishilarning tarixiy ma'naviy merosini o'rganish orqali yoshlarimiz albatta o'zining dunyoga nimaga kelganligi va jamiyatdagi o'zining o'rni va insonning tabiat va nabotat va hayvonot bilan qanday munosabatda bo'lish odoblarini va axloqlarini o'rganadilar. Yusuf Hamadoniyning tarixini o'rganadigan bo'lsak, bu kishi nafaqat mana shu yerga ziyorat uchun, bu kishining ma'naviy meroslarini va uning axloqini, tarbiyasini va ta'limini ham o'rganishga inson kelishi kerak. Bu kishining to'g'risidagi ma'lumotlarni Abdul Xoliq G'ijduvoniy o'zi Maqomatul Yusuf Hamadoniy asarida yoki bo'lmasa Naqshbandi hazratlarining peshqadam shogirdlaridan bo'lgan Muhammad Parsoning asarlarida keltiriladiki, har bir Yusuf Hamadoniyning bir so'zi bir kitob bo'ladi degan ma'nolarni beradi. Yusuf Hamadoniy hazratlarining 5 ta shogirdlari avliyo darajasiga yetgan. Bu shogirdlardan biz O'rta Osiyodagi olimlardan qaraydigan bo'lsak, Ahmad Yassaviyning ustozlari, Abdul Xoliq G'ijduvoniyning ustozlari hisoblanadi. Bu kishilarning ham merosi, ma'naviy merosiga to'xtalanadigan bo'lsak, bu kishining Annal kaunal musahharun lil inson, insonning tabiat tomonidan mahf etilishi degan asari bor. Bugungi dunyoning global o'zgarayotgan va iqtisodiy rivojlanayotgan bir paytida havoning isishi, yerlarning ishsiz holatga kelib qolishi, yer degradatsiyasi yoki bo'lmasa suvlarning tanqisligi paytida albatta Yusuf Hamadoniyning ma'naviy merosi yoshlar uchun asosiy tarbiya kitobi bo'lib xizmat qiladi. Biz hozir mana shu ko'rib turgan katta imoratimiz bu bugun qurilgan va yasama joy emas. Bu yerni 1000 yillardan beri xalqimiz ardoqlab kelgan va mana shu yerda ziyorat qilgan va ma'naviy merosini o'rgangan va butun dunyoga tarqatgan
ulug' zotlarning qabri maqbaralaridir. Mana shu yerlarning obod bo'lishi va mana shu yerlarning xalqimizga qaytarilib berilishi bu albatta yurtimizning mustaqilligining doim bo'lishiga, xalqimizning farovon bo'lishligiga va yoshlarimizning katta ulug' olimlarning ma'naviy merosidan ibrat olish va ularning hayot yo'llarida o'zlariga dasturul amal qilib olishiga xizmat qiladi. Darhaqiqat, maqbara bugungi kunda o'zgacha chiroy kashf etib turibdi. Olisdan ko'kka bo'y cho'zgan gumbazlarning quyoshdan tovlanishi va devorlardagi turfa qoshinlar har qanday kishini ichkariga kirishga undaydi. Xorazm me'morchiligiga xos uslubda yasalgan naqshinkor eshikdan ichkariga kirar ekansiz, ichki devorlardagi naqshlar ham bexos e'tiboringizni tortadi. Avliyolar qabrlari joylashgan maqbara markaziy qismiga yana bir eshik orqali o'tib boriladi. Bu yerga kirganingiz zahot naqshinkor bezaklar va muhtasham gumbaz hamda unga o'rnatilgan ulkan qandil e'tiboringizni tortadi. Barcha bezaklarda chin ma'noda usta hunarmandlarning mehr va ixlosi ufurib turibdi. Maqbara Madaniy meros agentligining 2023-2024 yillardagi loyiha hujjatlariga asosan qaytadan butun rekonstruksiya qilindi. Obyektda oldingi holatida 4 ta gumbaz bor edi, ya'ni 3 ta qabr ustida hamda 1 ta xonaqoda gumbaz joylashgan edi. Hozirgi kunda esa shu ta'mirlash tiklash ishlari asosida qabrlarning atrofida yana bir katta zal qismi barpo qilindi. Bu esa ziyoratchilarimizning namoz o'qishlari imkoniyatini yaratish uchun katta zal barpo qilindi va uning ustiga katta bir Xorazm uslubiga xos bo'lgan gumbaz ham o'rnatildi. Shuningdek, maqbaraga kirish Xorazm uslubida peshtoqlar qilinib, ularga islimiy naqshlar tushirilgan koshinlar bilan bezak berildi. Maqbara kirish darvozasining ustida peshtoqida Qur'on hadislari bitilgan koshinlar ham o'rnatilib, bu ham maqbaramizga bir o'zgacha ko'rk berib turibdi. Maqbaramizning ichki qismiga keladigan bo'lsak, ichki qismi ziyoratchilarimizga qulaylik yaratish maqsadida hamda maqbaraning chiroyiga yanada chiroy qo'shish maqsadida Xorazm uslubiga xos bo'lgan ganch o'ymakorligidan foydalangan holda devorlarga bezaklar berilib, Qur'on tilovatlari bitilgan. Kirish darvoza qismi esa Xiva o'ymakorchilik uslubida naqshlar berilgan yog'och darvozalar o'rnatilgan. Shuningdek, maqbaraning ichki qismi pol qismiga parket pollar yotqizilib, ziyoratchilar uchun bu ham bir qulaylik bo'ldi desam adashmagan bo'laman. Yusuf xonadonining katta ziyoratgohi mana prezidentimiz sharofati bilan juda chiroyli etib remont qilindi. Bundan juda xursandmiz. Yana biz shu yerda yaqinda turamiz. Yaqinda tursak ham tez-tez ziyoratga kelib turamiz. Juda quvonchimiz cheksiz. Avvallar endi unchalik emas edi-da, unchalik remont bo'lmaganda eskiroq edi, lekin tez-tez kelar edik avval ham. Endi bu hozirda yaxshi remont qilindi. Hammasiga kattadan rahmat aytamiz. Sizga ko'proq nimalar yoqdi bu yerda? Manzaralar, daraxtlar, yana ko'klamzor, gullar juda ham bir hammasi xavos qilg'i deydi-da. Gullardan dum yaxshi kelgan odamni albatta ko'zi quvnaydi. Qoralar atil turibdi, juda ham ajoyib. Juda ham katta taassurot. Yana bugun shu biz ziyoratgohga keldik. Yusuf Hamadoni maqbarasini ko'rdik. Juda yaxshi etib, ajoyib etib ta'mirlatdilar. Faxri dilimiz ochildi. Yana nabiralarimiz bilan kelib, aylanib, hammalarni ko'rdik. Hamma yoqlar ajoyib, gullar bilan ekilgan, soya salqin, suvlar shildirab oqib turibdi ariqlarindan. Vazetib dam oladigan joy bo'libdi. Maza qilib hardiq chiqarib ketyapmiz. Shu yerni shunday etib ajoyib etib uzatgan insonlarga biz katta minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat aytamiz. Darhaqiqat, ziyoratgohda bugun sayyohlar va ziyoratchilar uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Hududdagi mavjud majmualar qayta ta'mirlanib, qulaylik uchun qo'shimcha servis markazlari ishga tushirilgan. Ayniqsa bu yerdagi katta masjid me'moriy yechimi o'ziga xos va bu uslubni boshqa joyda uchratmaysiz. Masjidning asosiy binosiga Xorazm yog'och o'ymakor ustalari san'ati namunasi, baland ustunlar tutib turgan ayvonli hovli orqali kiriladi. Aylana tarzda qurilgan majmua gumbazini 8 ta ustunlar ko'tarib turibdi. Majmuaga tabiiy yorug'lik tushishi ham ustalik bilan hisobga olingan bo'lib, gumbaz atrofi va uning pastki qismlariga jami 40 ta deraza o'rnatilgan.
Ayniqsa gumbazga o'rnatilgan 69 chiroqli hashamatli qandal har qanday kishi hayratini oshirishi tabiiy. Undan tashqari bu yerning yorug'ligini ta'minlash uchun yana qo'shimcha turfa chiroqlar ham majmua bezaklariga uyg'un tarzda o'rnatilganki, ularni ko'rib shunchaki zavqlanasiz. Masjidga 3 tomonga o'rnatilgan eshiklar orqali ham kirish mumkin. Endilikda bu yerga kelgan har bir kishi ziyorat qilish bilan birgalikda tabiat qo'ynida dam olib ketadi. Qolaversa, qadamjoyga kirish qismida hunarmandchilik ustaxonalari ham tashkil qilinib, hunarmandlarning tayyorlagan mahsulotlari har bir sayyohda katta qiziqish uyg'otmoqda. Shuningdek, ular tayyor mahsulotlarni sovg'a sifatida olib ketishlari ham mumkin. Endilikda bu joy Xorazm viloyatiga tashrif buyurgan har bir sayyohning bir sevimli maskaniga aylandi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Qadrli teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimizda Shovot tumanidagi Yusuf Hamadoniy ziyoratgohi haqida hikoya qildik. Bildirilgan fikr va berilgan ma'lumotlardan sizda ham bu maskanga bir bor kelish istagi paydo bo'lgan bo'lsa, murodimiz hosil. Bunday muborak maskanlar bilasiz yurtimizda oz emas. Ular haqida keyingi ko'rsatuvlarimizda tanishtiramiz. Shunday ekan, dasturlarimizni kuzatib boring.